بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد طه الأمين. Bu dünyada barchaga, oxiratda esa faqat musulmonlarga rahmli, marhamatli Alloh ismi bilan sunni aqida darslari, kitob al-fiqh al-akbar, muallif imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi. Mavzu Allohning xudolikda bittaligi, yagonaligi. Qala al-imom Abu Hanifa rahimahulloh rahmatan wasi'atan wallohu wahidun la min tariq al-adad. Imom Abu Hanifa, Alloh bu kishiga o'z rahmatini nasib etsin, shunday dedilar: Alloh son sanoq adad bo'yicha bitta emas, ya'ni hisob ma'nosiga ko'ra emas. Alloh son sanoq adad, hisoblash ma'nosiga ko'ra bitta emas. Walakin min tariqin annahu la sharika lahu. Balki Allohning xudolikda sherigi yo'q. Mana shu ma'noga ko'ra Alloh bitta. Qul huvallohu ahad. Ayting ey Muhammad payg'ambar, u Alloh bitta xudo. Allohus samad. Alloh hech kim va hech narsaga muhtoj emas. Lam yalid va lam yulad. Alloh tug'magan va tug'ilmagan va u hech kim va hech narsani tug'dirmadi. Va lam yakul lahu kufuwan ahad. Hech kim va hech narsa unga teng kela olmaydi. Ya'ni Allohning irodasiga qarshi chiqa olmaydi. Duolaringizga muhtojligim bildirib, ustoz Davud Hojjon Hanafi. Demak, bugungi mavzu bu tavhidulloh yoki vahdaniyatulloh deb ataladi. Allohning xudolikda yagonaligi, bittaligi. Bu juda ham muhim mavzu. Demak, biz qo'llanayotgan kitob, biz foydalanayotgan kitob o'ziga yarasha juda ham ajoyib kitob hisoblanadi. Chunki muallif birinchi 100 yillikda tavallud topgan Imom Abu Hanifa rahmatullohi alayhi 20 dan ortiq kitob yozgan. Aqida borasida birinchi yozgan kitoblari Al-Fiqh al-Akbar, undan keyin Al-Fiqh al-Absat, ana undan keyin boshqa kitoblar yozilgan. Masalan, Al-Alim wal-Muta'allim, Al-Wasiyyat deb keladi. Risolalari bor, 4 dan ortiq risolalari bor. Endi biz boshlagan kitob bu Al-Fiqh al-Akbar. Har kuni qo'ldan kelgancha Alloh rizoligi uchun shunaqa qisqa-qisqa darslarni inshaalloh taolo yordami nusrati bilan olib boramiz. Alloh barchamizdan rozi bo'lsin. Alloh azza va jalla umrimizga, rizqimizga baraka